Tavsiyanoma biror shaxsni ma'lum lavozimga yoki turli tashkilotlarga a'zo bo'lish uchun tavsiya etish maqsadida tuziladigan rasmiy hujjat. Tavsifnoma va tavsiyanoma bir-biridan farqli hujjatdir. Tavsifnomada shaxsning mehnat faoliyati, shaxsiy xususiyati, fazilatlari haqida xulosa beriladi. Tavsiyanoma biror shaxsni ma'lum lavozimga yoki turli tashkilotlarga a'zo bo'lishi, biror mukofotga sazovor bo'lishi, ko'rik tanlovda qatnashish uchun tavsiya etish maqsadida tuziladigan rasmiy hujjat. Ikkala hujjat ham uchinchi shaxs tilidan yoziladi. Tavsifnomada shaxsning barcha ijobiy va salbiy xususiyatlari keltirib o'tiladi. Tavsiyanomalarda esa uning ijobiy xususiyatlari ko'rsatiladi va keyinchalik uning zimmasiga yuklatiladigan vazifani bajarishiga ishonch bildiriladi. Tavsiyanomaning asosiy zaruriy qismlari quyidagilar: hujjatning nomi, tavsiyanoma, matn, tavsiyanoma beruvchi shaxsning lavozimi, ismi, ota ismi, familiyasi, imzo va sana. E'tiborli bo'ling, tavsiyanoma ba'zi xususiyatiga ko'ra tavsifnomaga o'xshaydi, ikki hujjatning aralashmasidan esa tavsifiy tavsiyanoma nomli hujjat turi hosil bo'ladi.